Oxunjon kuylaydi chertib dil torlarin, so'z sehrin topgandi kuy bilan. Ne ishlar qilganin Oxunjon, aytmoqlik mushkul bir so'z bilan. Kuyladi u elning dardini, har qo'shiq yozganda berib jon. Taraldi kuylarda yurt ishqi, kuylagan chog'larda Oxunjon. Turkman qiz va yoki o'zbek qiz, aytishuv bo'lganda ko'p toza, hattoki Yulduzxon soch qo'yib, Oxunjon bergandi andoza. Dillarda qoldi u tobat, kuylarda tirikdek Oxunjon. Bir tilsim undagi tabiat, hozir ham kuyladi Oxunjon. Hozir ham kuylaydi Oxunjon. Odilxonov Hurmatullohxon ijodlaridan. Ijroda Nigora Hakimova.